Uyg'urcha mantini hech kim aytmagan 3 ta sirni aytaman. Men aytgandek usulda tayyorlasangiz ochganingizda suvlar oqib turadigan sochli xamirlar umuman yirtilib ketmaydigan manti bo'ladi. Aniq retsept va grammajlarni video opisiyaniyasida yozib qoldiraman. Avval ishimizda oliy navli unni elab olishdan boshlaymiz. Ustidan tuzli suvda solib 2 dona tuxumni ham chaqib olib qattiqqina xamir qilamiz. Birinchi siri faqat oliy navli un va qattiqqina xamir qorilishi kerak. Xamirni 1 soat tindirib, orada mushlab ishlov berib qo'yamiz. Xamir yaxshilab tingach 15 grammli zuvolachalarga bo'lib olamiz. Zuvolachalarni salafanga solib, ustidan un sepib, yana tindirishga olib qo'yamiz. Va piyola diametrida yoyib chiqamiz. Endi ichidagi qiymasini tayyorlaymiz. Endi mol go'shti va qo'y yog'ini maydalab to'g'raymiz. Piyozni ham juda ham maydalab to'g'rash kerak. Xohishga ko'ra tuz va ziravorlar solamiz. Mantimizda go'shtlari yana ham yumshoq pishishi uchun gazli suv solamiz. Bu ikkinchi siri edi. Hali ham uyg'urcha manti tugishni bilmaydiganlar endi diqqat qilasiz. Videoga yaxshilab qarasangiz, bu siz o'ylagandek qiyin emas. Yana bir ma'lumotni aytib o'taman. Uyg'urcha mantini xamiri oddiy mantiga nisbatan sal qalinroq bo'ladi. To'kilgan mantilarimizni yog'langan qasqonga terib olib, 40-45 daqiqaga baland olovga qo'yamiz. Uchinchi siri qasqonga qo'yganimizdan so'ng 20 daqiqadan keyin muzdek suv sepib boramiz. Video yoqqan bo'lsa, yaqinlarga yuborib qo'yishni unutmang.